İmran Can, İmran Can. Assalamu alaykum. Ko'rishib ko'raylik. Assalomu alaykum. Chachayaptilarmi? Baraka toping. Endi İmran'ın ilk bor konserti. Birinchi sahne qadam qo'shi. Chiron yoqbaringiz iltimos. Saroy xodimlari nomidan xalqni ko'raylik. Biz ochilish emasmiz. Bizga svet kerak. Ana yani, yuzlarni ko'rtiramiz. Ke oldaroq. Hozir İmran shuni hayajonlanyaptiki, mana shu tirnoq oyog'idan tirnoqdan boshlab sochin tolasigacha titrayapti hozir. Mana shu titrayapti hozir. Kecha yomon titradi. Juda ham yomon titradi. To'k urgandek bo'ldim. Bugun bo'lmaydi normalni hozir yaxshi. Sal o'ziga kelib oldi. Birinchi konserti, birinchi e'tibor bu shu katta sahnaga qadam qo'yishi. Juda ham bir xursand bo'lamiz, tabriklaymiz bugun chiroyli kuni bilan. Sog'ing umringiz uzoq bo'lsin. Juda chiroyli qo'shiq ijro etgansan. Mana san'atkorlar, ko'pchilik san'atkorlar ancha mehnat qiladi. Qachon ko'zga ko'rinaman, tezroq mashhur bo'lsam degan. Xudo endi bir berib qoladi endi. Mana bitta qiz o'sha yomon qizni etib, dabdala qizni etib mana mashhur bo'lib turibdi. Mana popularni bo'lib ketdi. Bitta yomon qizni yaxshi ko'raman deb men aytdim, kim ekan shu yomon qiz? Ko'rsatgan menga, sen ko'rsatdi menga. Shunaqa yomon ekan. Shunaqa yomon ekan, voy dahshat. Shuni yaxshi ko'raman deb mana endi mana xalqi olqishga sazovor bo'lib turibsa, ko'z tegmasin, umringiz uzoq bo'lsin, baraka topsin, juda chiroyli, sog' bo'lsin. Bugun endi konsertda kecha ham juda chiroyli o'tdi. Bugun ham xudo xolasa sizlarning xizmatingizlarda, sizlarni yaxshi ko'rgan qo'shiqlaringizni ijro etib beradi. Kecha lekin haqiqatdan ham vabshe yoddan biladiganlar ko'p ekan. Kelinglar o'tiribdi, endi o'lib qolyapti-da bunga, endi o'lib qolyapti endi. Eringiz qani desam uyda deydi, o'zi o'lib qolyapti deb o'tdi bunga. Chochini yulyapti, voy dod deydan ish degan shulasi bor ekan. Shunaqa bir juda bir dahshat ashulaga hali davomida etiladi, lekin gap yo'q. Sobiqi o'sha yomon qizni davom ettiravergan. Endi yaxshi qizdan aytgan. O'zi yaqinda uylandi, qarsak chalib qo'ysanglar, uylandi mana. Baxtli bo'lsin, qo'shaqarisi uylandi. Durdonaga uylandingmi? Kimga uylandi? Yo'q, yo'masiydi, aytgach uzilma. Kelin shu o'tiribdi, tamyalama bo'lmasa. Baxtli bo'lgin, qo'shaqariga chiroyli farzandi bersin. Sog' salomat, uzoq umr ko'rgin ilohim, uzoq umr ko'rgin. Guldoras qarsagilar, Imron! Gap bo'lishi mumkin emas. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Chiroyni yoqvaring, zerikib qolmadinglarmi? Chiroyli bo'ldi, ko'z tegmasin ilohim, salomat bo'lsin Imron, umr uzoq bo'lsin. Shunaqa chiroyli qo'shiqlar qilib turaversin, muxlislari ko'payaversin ilohim, tinchlik, tanasihatlik, salomatlik bo'laversin. Mana qarab turibman, san'at ahli ham bir ayrimlari to'rtta besh san'atga odamimiz tashrif buyurishgan. Imron o'zi tanishtirib o'tdi. Mana O'zbekistonda juda ham bir hurmat qilamiz bu san'atkorimizni. Ajoyib san'atkor, juda aqlli yigit, odobli, har doim qo'li ko'ksida baraka topsin, hech qo'li tushmaydi. Mana mashinada turadi, mashinada. Ozodbekning shogirdi Alisher Fayz, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist. Guldoras Qarsechar qiz, baraka top. Juda yaxshi hurmat qilaman, zo'r bola. Mana shunda turadi qo'li. Hech tushmaydi. Mana shunda izi bor. Mana bunda olib tashlasa qo'lini izi bor. Kechqurun uyida ham xuddi shunaqa yotadi. Mana shunda qilib. Xotini aytadi, qo'lidan tushirmanglar, ishlatmanglar deydi. Mana shunda turadi qo'li. Mana yonlarida endi bir san'atkorlar juda bir rasvoyi jahon qiladigan bir ajoyib bizni bir yaxshi bir qadrdonimiz o'tiribdilar. Sayyod.com juda bir sardor. Bir qarsak chalib qo'ysanglar sardoriga. Sardor shunaqa bir ashaddiy savollar tashlashki, lekin dahshat. Unchuncha san'atga dovdirab qoladi-da. Ne ashidini savol berib yuborasiz-da. Uni bo'sh makillab qoladi. Mak bo'lib qoladi. Rahmat, rahmat. Ana Yulduz Turdiyeva Guldoras qarsak chalib qo'ysanglar, sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist mana oila byudjetiga 3-4 so'm zarar keltirib chopon olib kelibdilar, to'n kiydirdilar. Baraka toping, sog' arziydi, arziydi. Конечно, arziydi. Buxoroliy yigit arziydi albatta. Salomat bo'ling. Bizga hech kim ishlasa olib kelmaydi, faqat o'sha san'atkor bir-birini kiydiraveradi mana shunaqa qilib. Baraka toping, sog' bo'ling, Yulduzxon, salomat bo'ling. Sizni ko'rsam Samarqandni ko'rgandek bo'laman. Salom, Samarqanddan bo'sh kelmanglar. To'y har kuni, bugun to'y yig'ilgan, men shunday qarab turibman. Birona bir xush kelibsiz. Salomat bo'ling. Mana juda shogirdingiz, yaxshi yigit, umr uzoq bo'lsin. Mana voy, bu meni onam, Malikaxon, bir qarsak chalib qo'ysanglar Malikaxonga. Qarang, bitta qo'shiq bilan bu meni onamni etib uchastkaga qurib, mashina olib vashi buzvordi hamma yonida. Tinim yo'q. Nuchun bugun to'yga chiqmadilar? Yo'q bugun. Bugun tug'ilgan kun yo'q mana xonlarni.
Kechqurun 12'de ham boradi, bu meni onam deydi. Ertalab boradi onam deydi. O'zing onangizdan ham xabar olib turibsiz chiqib. Oynara keting, mariga qon salom qo'shaqarib baxtli bo'ling. Bir antikvar narsa chiqarib qo'ydingiz-da. Shu butun xalq sizdan mazza qilyapti, rozi bo'lyapti, bismillah. Shunaqa endi vashe gap yo'q. Mana jiblar oldida uchasiga qurib, voy, endi Sanjar yaxshimisan, hali kimsan? Ana bizni opamiz o'tirib O'zbekistonda xizmat ko'rsa, Saida ham Rametova qarsa chalib ko'rsanglar. Saida Rametova. Yet yuvarvaralar bo'yini. Challar kelin salom numradi. Buzvaralar bilan Saida bir salomat, umringiz uzoq bo'lsin. Bosh bo'lin, sog' salomat bo'ling. Xush kelibsizlar ham bilinglar, san'atkorlarimiz salomat bo'linglar. San'atkor borki xalqimiz bir mazaq bilan yashaydi. Tinchlik tani sog'lig bo'laversin. Yurtimizga ko'z tegmasin. Hammamiz sog' salomat bo'laylik. Hech kim kasal emasin. Koronavirus degan balo mana xudosi yo'qoldi. Mana zalda qarab turib 3 ta odam maska taqib o'tiribdi. Assalomu alaykum. Juda ham to'g'ri, juda ham taqish kerak. Xavfni olish kerak. Ilom yo'qolsin, ilom yo'q ketsin hech qachon. Bu shu koronavirusni o'ylab topgan odam ilohim befarzand o'tib mojini bosib ketsin shuni. To'g'risi. Men bolalarimizni ko'rsam xohisim keladi. Bolalarimiz zo'rda, bari 21 asr bola bilan eng baxtli bolalar. Adasiga tutdi, adajon debdi. Mana hozir Malika xonim ko'rib esimga tushdi. Adajon debdi, onani ko'z yoshi bilan xotinni ko'z yoshini farqi bormi debdi. Bolan soni qarang. Onani ko'z yoshi bilan xotinni ko'z yoshi farqi bormi desa, otasi juda katta farqi bor bolam debdi. Onani ko'z yoshi yurakka taqiladi debdi. Xotinni ko'z yoshi cho'ntakka taqiladi debdi oxiri. Bolalar deydi, zo'r deb bilar. Mana qo'shnining bolasi bordi, 6 yoshmi, nima deydi? Oyjon deydi, men katta bo'lsam Sultan Sulaymon bo'laman deb qadi. Onasidan ko'rganlar velikalini vekki. Onasi, "Voy bolam, u podsho, uni xotinlari ko'p bo'ladi. Meni ham xotinim ko'p bo'ladi, oyjon. Voy zumrisha. Nima qilasan shuncha xotin? Bitta xotinim kir yuvadi, bitta xotinim kir dazmolaydi, bitta xotinim uy tozalaydi, bitta xotinim ovqat qiladi, bitta xotinim sizga qaraydi, oyjonim. Siz onasi ham xursand, umringdan baraka top, bolajonim. Shuncha xotining bo'lsa, qaysi biri bilan yashaysan? Men hech qaysi bilan yashamayman, oyjon. Men siz bilan yashayman. Siz meni onamsiz, dedi onasi undan ham xursand. Aynanib ketib, bolajonim mana. Assalomu alaykum. Shuncha xotinim bilan kim yashaydi? Shuncha xotinim bilan dadam yashaydi, ay jonim. Siz otasi voy umringdan baraka top bola jonim deb qoldi. Otan ahvol. Ilon ko'z tegmasin, tinchlik tani sog'lig bo'lsin. Yurtimizni ko'z tegmasin. Yurtimiz kundan kunga chiroyli bo'lib boryapti. Nafaqat Toshkent shahri, viloyatlarimiz ham gap so'z bo'lishi mumkin emas. Yurtboshimizni umrlari uzoq bo'lsin. Sog'-salomat bo'lsinlar. Shunaqa bir chiroyli shaharimiz undan boshi zo'rib ketyapti. Bizani endi qarang, sportchilarni qarang. Oddiy misol sportchilarimiz. Ayniqsa boksyorlarimiz, bokschilarimiz jahon chempionlari, olimpiada chempionlari. Qolaysan, karatechilar ham bor. Bu Yapon, Xitoy zo'r dedi, bo'lmagan gap. Bizangidan zo'ri yo'q. Bo'yotgan voqea Yaponiyada qilichvozdan konkurs bo'ldi, Yaponiyada. Yapon chiqib, qilichini aylantirib tursa, komissiya raisi Yapon qilichvozini mahoratini sinash uchun qutichani ochib, bir pashshani qo'yib yubordi. Pashshani xodi uchtirsa, qilichvoz qilichini chiqarib, ikki marta xodi aylantirib uchayotgan pashshani xoni o'zida 5 bo'lakka bo'lib yubordi. 5 bo'lakka xovoni o'zida. Hamma xursand bo'lib ketib qopdi ko'rib. Gap yo'da yuborgan. Ketidan Xitoylik chiqibdi. Xitoylik chiroyli salomlashadi. Ni hao deb qo'yishadi. Ni hao. Xitoylik ham qilichini aylantirib tursa, komissiya rais quchoq ochib unga ham pashshani qo'yib yuborishdi. Pashsha xodi g'ing'ilab uchirsa, qilichvozdan qilichini chiqarib Xitoylik ikki marta xodi aylantirib uchayotgan pashshani xovoni o'zida 7 bo'lakka bo'lib yubordi. 7 bo'lakka. Ketidan bizdan o'zbek chiqibdi, es shaharlik qassob. Oppoyoqda ishtonlarda chusib cholari. Bizani o'zbekni mensimabdi, komissiya raisi bir tin yomabdi. Qushchani ochib qorag'ong'izni qo'yib yuboribdi. Qo'ng'izdan xodi uchib tursa, endi qassob o'zbek pichoq chiqarib, "Voy! Voy akalar, bismillohir rahmonir rahim. Voy, meni qo'lim emas, pir ustozlarim qo'li." Ha, deb xonozni ikki marta aylantirsa uchayotgan qo'ng'iz xovoni o'zida qotdi, pauza. Pauzadan uchib ketib qolsa komissiya raislari, "Ya o'lmadi, tirik qoldi-yu." Siz qasobam qaratir, akalar, sunnat bo'lgan hech qachon o'lmaydi dedim shohir. Mana bizani o'zbeklar qani qarsa chalsangiz edi, yorvoradi. Shuning uchun ko'z tegmasin. Tinchlik tani sog'lig bo'laversin. Farzandi baxtli, saodatli bo'lsin, katta bo'lsin, yaxshi go'shingli kuyov bo'lsin, kelin bo'lsin, chiroyli to'yli qilsin, farzandi ko'payaversin ilohim. Bir akamiz ham xotinlarni o'tirib gaplashib, onasi debdi, vaqt o'tishini qara, hash-pashliguncha 50 kirib qolibmiz.
Abu Xudo bergan bolalarimizdan 4ta. Hukumatimizdan baraka topsin qaror chiqaribdi. Kimmi oilasida 5ta farzand bo'lsa 50 yoshdan pensiyaga chiqarmish. Onajoningiz bir gap. Agar iloji bo'lsa bitta tug'ib bersangiz u pensiyaga chiqib borardik. Nima deysan sizlar xotinlar ham jahllar chiqib voy o'ling dadasi. Endi sizga chiqdim farzand ko'rish. Yoshingizda qatti edingiz. Хотя бы 5 yil oldin qatti edingiz adijonasiz. Hozir pozda. Hamya zakrita всё пошёл. Yo'q, onasi jahling chiqmasin, senga aytadigan sirim bor. Qanaqa siringiz bor? Sirim shuki, senga uylanishdan oldin bir sho'xlik qilib yoshligida ruski uylangan edim. Shu rus xotinimdan bir Vasiliy degan o'g'lim bor. Xo'p, desen shu o'g'limni olib kelsam, 4tasini 5ta qilsak-ku, pensiyaga chiqib borardik. Nima deysan, sizlar xotinlar ham laqqa tushib, voy aylaning dadasi. Chopin darrov kelib qoling, akamiz ham xursand. Yugurib bor o'g'illarni boshlab ketdilar. Uyga olib kelib, onasi, chaqir bolalaringni akasini olib keldim, tanishtirib qo'yaylik. Birga o'ynab yurishatsa xotinlari ham yig'lab, dadajonis. Bolalaringiz tetki bilan yubib ketishdi, ko'chaga chiqib ketishdimi? Yo'q, ularning ham dadalari kelib, olib ketib qolishdi ekanlar. Shuning uchun farzand ko'payversin, karvon ko'p rizqi bo'lib. Xo'p, hurmatli azizlar, konsertimiz davomida Imronjon manimcha kiyimlarni almashtirib bo'ldilar, bu yerda signal keldi. Endi albatta har bir san'atkor sahnaga chiqqandan keyin bitta kiyimda chiqish kerak emas, ko'rsatish kerak kiyimlarimda challariga o'xshab. Ya to'g'risida endi ko'rganlar yetadi, voy itdan ham pas ekan, bitta kasim shunda chiqadimi deydi, to'g'rimi saydabi? Ana Imronni ham hozir tinim yo'q, bechara ja hozir har kuni xizmat ko'p, har kuni bu ham xuddi Marigaga o'xshab kechqurun 12da ham boradi. Tinim bilmaydi. Men bir kuni borsam, bir tadbirga borsam, ayollar yopishibdi qizni Imronga. Qizni yopishibdi, Imron deydi, ana ashurasi bor ekan, nima deydi, qaysi bir eng zo'r ashurasi bor ekan, qaysi ashurasi o'zi eng zo'ri? Sizlar ko'rib, a? Ko'rmasam bo'l, ha, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Shu ashurasi yopishibdi, Imron yopishib yotibdi endi, kasimdan tortibdi bechoran, shimlarini yitorishdi, shimlarini. Ana o'zi o'zi chiqyapti o'zi. Kecha hayajonlanyapti, men aytaman tadbirda. Qizni yopishib olasan, kasbingni tortib, shimlaringni yirtib tashlashdi. Voy, dos qoldim bugun. Men aytaman, men yopishinglar, mana turibman. Dedim mana bu-ya. Shagar bo'lib, 3ta imron chiqadi mendan. To'g'risi. Chunki hozir navbatdagi qo'shig'ingni men qo'shiq hozir. Endi narsani aytib o'tmoqchiman. Har bir konsertda juda ko'p ko'rganmiz, konsertda yoshlarimiz mashhur bo'lganda keyin shu haqiqatan do'stlik saroyida konsert tomosha qo'yadi va muxlislari unga sovg'alar olib kelishadi. Men bir marta guvoh bo'lgan Sardor Rahimxon hozir endi san'atni yig'ishtirdi. Konsert berganda 7 metr xato olib chiqishgan, 7 metr bitta muxlisi. 7 metr uni 1 yil yozganmi deyman, yotib olib 7 metr xat. Uni katta-katta sovg'alar, endi senga ham sovg'a kelgan ekan. Hozir mana boya naryoqda iltimos qilish, hozir olib kirish sovg'ani. Shu sovg'ani senga topshirishmoqchi ekan muxlislaring. Guldiroz qarsak chalib qo'yamiz, zal chiroq bersanglar. Tomoshabinlarga sovg'ani olib chiqdi, juda ham katta sovg'a, men o'zim hayron qoldim. Qarsaklar bo'lsin. Juda ham bir ajoyib sovg'a, bu ham bizning muxlislari shu san'atkor muxlislari sevishidan, hurmat qilishidan, san'atini yaxshi ko'rishidan. Mana Imronga ham xuddi shunaqa sovg'a nasib qildi. Endi buning ichida nima bor, men ham bilmayman, o'zi ham bilmaydi. Nimani ham bilmaymiz. Lekin xohlasang shu sovg'ani shu yerda ochamiz, xohlasang uyga olib ketasan. Uyga borib o'zing ochasan shu sovg'ani. Uyga ber, uyga bermadim. Ko'ramizmi yo ko'rmaymizmi? A? Ochsinmi? Ochilsinmi? Xolajon, bo'lsa kerak. Ko'ramizmi? Yaxshi ko'radi hamma bir narsa sovg'asini ko'rishga. Qiziqadi hamma. Kir mashina bo'lsa kerak. Ya kir mashinamda olib chiqsang ham bo'ladi, bu vaqtni qotu. Men ham sig'ib ketaman, mana buni ichiga hozir. Nima bo'lishi mumkin? Men bilmadim. Endi xohlasang ochamiz, ko'ramiz. Yo'q desang, uyingga olib ketasan, uyda ochasan. Bitta ko'rib ol. Ha, ko'rishing ham mumkin. Nima ekan? Nima? Uyda. Uyda ochamiz ekan. U. Uy. Uyda ochamiz. Ha, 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 to'xta, ha, to'xta. Bu yoqqa olib kel, xalq. Xafa qilma xalqni. Ochmaydik. Bu yoqqa o't. Ochiling endi ko'ringlar, ko'rsin hamma. Qoch. Ochmang bizlar. Ya. Ochamizmi? Bo'ldi, mana hamma o'rtaroq olib kel, o'rtaroq olib chiqdilar. Salay ham endi Imron olib chiqsa olib chiqurasanlarmi? Men ketdim. Bo'ldi. Ha, ko'rmaysan, to'xta sovg'ani. U ochamiz endi, qani, och, ochdi, ochinglar. Och endi. Ko'rsak, bu nima, nima? Ye, voy.
Voy, durdana yu. Yahki, yahki. İmran, yahki. Nemeye kaç gitti? Nemeye kaç gitti bundan? Az başım belaga kaladı bana ki. Yo, menden ayıbı yok. Kimdir upuk okulu cüneti var mı sanki? Bu yaman bu. Az istoriye kaladı. Ben bilemem yaman. Mündaraki, bir raki. Avalan var, assalamu aleykum. Sizlarni ko'rganimdan xursandman va Imron akani ko'rib xursandmasman. Biz vabshe hayratdamiz, karobka ichidan chiqib kelganiga durdona. Men tushunmadim. Men vabshe tushunmadim. To'ylariga yetmadilar. Yo, yo'q-a. Mayli. Kliplariga casting e'lon qildilar. Endi mayli, unga ham o'zim tushdim. Endi umrlarida birinchi marta konsert berib, meni chaqirmayaptilar. Lekin hamma o'yladi, uylanganda sanga uylandi o'yladi hamma. Durdonaga, men ham xuddi shunaqa deb o'yladim, lekin Durdona emas ekan boshqa. Nima? Nechta klipda o'ynadi Durdona sanda hozir? Bunda haqqa o'ylab qarasa. Yemayman, keling bu yerga turing. Kimda voy? Bas endi birga cho'mildilaring, o'tdi cho'mildilaring. Endi yontir shu yarvasam. Klipi, ya klipi bor, suvga tushib ketadi, men o'zini otadi keyin. Klipda endi qochishini qaraman. Turman bitta. Hiç sen sakın mı? Xotining öldürmedi. Bir kitle cancar böyle hiç sen sakın mı? Körüp gidersen. Organ gidersen. Özüm ziyaret. Ha babam en gelin başı. Şöyle oturttuğunu biliyorum. Az kurs etmeyeyim ben. Sana tanım insan. Allah xotin kimliğine. Toyge karantin bu kaldı. Toyumge siz hem kemadiyiz ki doğru mu? Yetmesi yemek katı gelin mi? O şey değil. Karantin bu kaldı. Karantindi. Karantinde üylendi bu. Konsertte? Törtte gelin taraf, altta kuyo taraf. Onta toyu, onta adamla toyu kızdı. Konsertte 15 gün aldım, bilet kalmadı. Bahane. Men bugün şu konserge gelişim kereyi miydi? Doğru mu? Haa? Uruş durdu. Yakşıyam şu muhlislerimiz var ya. Şunu soğuğa kılıp cünet varıştı bana salıp. Cüt bitti çırağı. Soğuğa yam ozı. Durdana kurbarı. Durdana hangi güldür az karsiye çarpı koyamaz. Hoş geldiniz. İmran. Koşak. Koşak. Lala be! Jinsiyet reisimizi görüyor şu hatun benim ki mahallede. Poçni. Ne maddiyiz? Rahmet düşündüm hani. Hat yaz vararsız. Ne maddiyiz? Odanı tukura da kazandı. Tezra aşureyim başına. Ne mi koşuk? Bereket al. Ki bir dakika. Ya sen durun, sen durun, durun. Otini miydi? Hayat Bey. Hayat, Kokon'da. Kaç koşuruz? Toy boladı. Toy boladı. Üylenge misin? Yo. Ne çözersen? 24. Ha? Haya kadar? Bu sana kanserdeyim bu attı mı? Hocam ne gerek var onun özgünü üyünde üyada demek, kutta kalıyor, üyünde üyada demek yürüpse. Halka kutu sen tanıdık ya, Michael Yoşa mı namına kapı varsa? Mazani kediğine alegen iti Yoşa yürümen yok demek. Hey, yaman kılıyor mu? Ya bak, ben hayran kaldım ben. Ben çetik kapı gittim hocam. Yani millet su koydu, hala! Vay maladis! Ya kayır lakin. Şimdi ahırı... Ahırı mimi gelsin kare. Ben şuna kapı kaldım ben. Vay mana, mana sanat qatda qaraylar mana, kutilmaganda xalqning ichidan chiqib keladi shunaqalar. Ko'rdi yerdan qo'zg'or shunda chiqib keladi-yu. Va Malikaxon qarang, sizlar bu ko'pchilik ashula chiqinomadigan ish qildi bu bola hozir. Birinchi marta chiqishi. Xuddi o'zini Qo'qonda yurgan hovlisiga o'xshab yuribdi. Odamlar xuddi o'zi mana tog'lar xonlar o'tirdi. Vay manladiz. Vay bereket abi umurun yüzabısın legini. Sen üyleniş sanırımsan. Sırıçlı üylen. Sen uca cahinde turam yapsan hazır. Kaltır uca ne mi işkilesen? Katta okuyan sen. Şu. Ne mi şu? Allah vergen talent. Ne mi? Allah vergen talent. Yaman bir varıp dilegin var. Maladiz, Allah bergan talant juda dahshat. Va anjoningni ham uxlatvordi-ya, voy maladiz. Voy mazaq qildim maladiz.
Baraka top. Nima ish qilasan, kasbing? Shu oddiy. Nima? Nima shu? Nima? Tilamchilik qilmaysan, to'g'rimi? Ha, shu nima shu? Mana turibsan, mana qil shu, mana qil. Mana shu qilib, yana migrant tuzib o'tdi. Masak var şu bana gelirken, beş baka. Bir de karseye çarp gire şunge. İmran şu üyiketi var şekilli karese. İmran toşunu üyiketi bunu koru, sıkılık kaldı şu bu. İmran, alo. İmran. O özden geç şekilli. O yetme vattı, toyumge İmran gele, şükür gele de vattı bana. Bo'ldi, dagor yo, pulga gaplashish yo, keladi deyapti. Bo'ldi o'zi, bo'ldi, tekin. Sayda bitirib yubor, kelin salom qilarlar, garoch to'y ketdi, tamaz zo'r. Imron! Qani Imron? U bu yerda nima voqea bo'ldi, qayerda yuribdi u? Vabshe bu, qayerga ketdi? Ha, bilet topshirgan ketdi shekilli, menimcha. 5 baholagan.